حدث بحب للحديث شجون واشرح هواك فكلنا مفتون هذه الربا حضن لكل فضيله فيها الضياء ولؤلؤ مكنون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا واحسن ختامنا يا ارحم الراحمين اما بعد المختصر في علم مصطلح الحديث والاثر كتاب درس مزدام الترمس الحديث المدلس دمك زائف حديث من تولار دامبر مدلس حديث خب فائدة جنش فائدة حكم التدليس أو تدليس تحكمونه ما يعني شو تدليس قلش تحكمونه ما أكثر كذا كذا مدلس لا نحكمونه ما أما القسم الأول وهو تدريس الإسناد فمكروه جدا ذمه أكثر العلماء تدريس الإسناد مكروه جدا ليش كان جدا هم مكروه ليش هذا أكثر علماء لابن قرلش كان واختلفوا, واختلفوا في قبول رواية من عرف بهذا التدريس شو تدريس تدليس قبيلة دي عظمنا رواية نما بلاد شو مدلس رواية قصاء رواية بلاده اختلخبار بازلر مدام في حديث خليبتن بولدبون ان حديثنا أمي ديش هذا مطلقا اميمز ديك ان الروا لكن هو الصحيح ديبتا ولا مولر لما خلقان أن انما رواه المدلس بلفظ محتمل لم يبين فيه السماع والاتصال فحكمه حكم المرسل ديبتا اجر مدلس احتمال بار لفظ بلان بر حديث رواه لم يبين فيه السماع والاتصال أتق إيش كان سنة نبالغ كان لج إشارة خلاص كان لفظنا كان حكمه حكم المرسل مرسل حكم دبلات يعني منقطع يتجه مرسل وش عمومي ما يعني منقطع حكم دبلات يعني سنة تؤجل شوارة كان دب يتوقع هذا وما رواه بلفظ مبين للاتصال نحو سمعت وحدثنا وأخبرنا وأشباهها فهو مقبول محتج به أما سمعت دسا حدثنا دسا يكي أخبرنا دسا وشنق أخشاش لحفظ بن الرواة فهو مقبول محتج به وقابل قلنا ده وحجة وقال شعبة بن الحجاج رحمه الله التليس وأخو الكذب شعبة بن الحجاج رحمه الله جدأهم متشدد بغان هذا شادا وشا حكم بيرشتا متشدد بغان محدث أمير المؤمنين في الحديث دي شعبة بن الحجاج ده بكش axul au deganlar tadlis yolg'onni amakivachchasi deyapti xullas akasi ukasi sherigi deyapti yolg'onni sherigi deyapti xuddi yolg'on ochiq yolg'on bo'lmasa ham shuni nimasi sherigi deyapti yolg'on aytgan bilan bir xil lekin baribir yolg'on ochiq yolg'on xilof yo'qki ochiq yolg'on bo'lsa hadisi mutlaq qabul qilinmaydi lekin ahuhu deyapti ahuhu deganligidan baribir uni martabasida emas yolg'onni martabasida emas chunki ochiq bu yerda yolg'on aytilmayapti ho'p yuqoridagi mudallis kishini rivoyati haqidagi hukm tushunarli bo'ldimi men voqe bir misol keltiraman deb o'ylavdim nima qilmabman shuni olib kelsak yaxshi bo'lardi buni endi misol qilib keltiradigan bo'lsak hozir bunga kitoblar orasida ko'p misollar keladi hadis kitob sharhlarini o'qisangiz yoki kitoblar o'qiganda ko'p keladi aytiladiki masalan bir hadisni hujjat qilib keltiradi masalan bir hadisni hujjat qilib keltiradi

buni hadisi olinmaydi deydi faqat ananahu degani anana bilan aytdi deydi demak buni hujjat qilma deydi chunki orada tushib qolgan bo'lishi mumkin biz bilmaymiz deydi ho'p tushmagan bo'lishi ham mumkin lekin modomiki bu tadlis qilish bilan tanilganmi endi bu am bilan aytgan hadisini biz buni o'zidan eshitgan ekan deb qabul qil olmaymiz chunki bu tadlis qilish bilan tanilgan orada kimdir bo'lgan bo'lishi ehtimoli bor biz olmaymiz deydi g'olib shu hadislarni hujjatga yaraydimi yo'qmi kimdir bir masalada tortish nizo qilayotgan bo'lsa bir hadis hujjat qilib keltirsa ya bunda masalan abu ishoqsabiiy bor tadlis qilish bilan ma'ruf desa an'anahu anana bilan keltiryapti demak buni hujjat qilma deydi demak orada uzilish bor bo'lish ehtimoli bor endi gohida hujjat qilayotgan odam hadis olib keladi sanadi bilan olib kelib turib mana bu bizni so'zimizni dalili deb olib keladi keyin biladi shu yerda hozir kimdir e'tiroz bildirib san'atda kim bor mudallis srobiylar bor buni hujjatga yaramaydi deb aytmaslik uchun oldindan aytib ketadiki sarraha bis sama'i masalan abu ishaqdeydi ya'ni o'sha mudallis sami'tu deb aytgan bo'ladi tushunarli shu paytda vaqat sama' deb ketadi ochiq eshitganligini aytyapti bu yerda buni mudallis ekan deb nima qilib o'tirma rad qilib o'tirma sarraha bis sama' ochiq eshitdim deyapti deb ketadi tushunarlia demak o'sha mudallisdan mudallis agar hadis rivoyat qilib an bilan keltirgan bo'lsa bu nima olinmaydi endi mudallis rivoat qilib turib haddasana desa o'zini ustozidan yoki samitu annahu yaqulu kaza desa shak shubha yo'q yandi bu olinaveradi chunki bu hech kim buni yolg'on gapirish bilan nima qilmagan yolg'on gapiradi demagan ochiq samoni samo bilan ochiq eshitdim deyapti demak bu hujjat bo'ladi hozirgi aytayotgan narsa shuni aytmoqchi يعني واختلفوا في قبول رواية من عرف بهذا التهليل الصحيح أن ما رواه المدلس بلفظ محتمل لم يبين فيه السماع والاتصال دقانا وش عم بلا رواية قصة وزن أستاذ بلا عم بلا رواية قصة بتا عن قندي لفظ محتمل لفظ لم يبين فيه السماع والاتصال وإذا أتشق إيش كان لقنا اعتماده إن شاء الله اسمنا نشخ ما سكين درس كان مصالح أبكي لما عين وش مصالح نوزن أبكي لما ما خمط ما يتبار بير مصلر كيف بونجا فحكم وحكم المرسل ديابت عندماك حكم المرسل ديجانا كايس معنا ده بتاج مرسل وش تابين قال رسول الله دبعت تيجا معنا ده ماس ما مرسلنا عمومي معنا ده حركة ده يزول شكاية لو رد ده ديجوش حكم وحكم الانقطاع منقطع قطع حدث حكم ده بولاده أما ما رواه بلفظ مبين للاتصال أما أشق لفظ مبين للاتصال سنة نبغال خليجة دلالات خلوه شو أشق لفظ لا بلا عيد سكيب وكان ده بولاده سمعت ودسا يكي حدثنا دسا يكي أخبرنا دبعت وأشا مدلس وزن أستاذ دان رواد قال أخبرنا حدثنا دي بيتسا نلقى وأما القسم الثاني وهو تدريس الشيوخ خبت... تدريس الإسناد نبلدك أن تدريس الشيوخ كي, كي فكراهته أخف بيا مز مكروه لكن ينقل راق لما ينقل راق؟ لأن الشيخ الذي دلس اسمه يمكن أن يعرفه الماهر الخبير بالرواه يمكن أن تدريس شيخنا كم كان لقنا

يعني بو تدريس نتورو نقلية كنكشة يعرض الشخص يعرض دجانا بشا الشخص المروي عنه كم دان رواة قلنا كم مثلا وزر وهب عبيد ما أبو وهب بقية وبيد الله بن عمرو دان رواة خلدمة وإن ما دبى يتأتد أبو وهب الأسدي ده بشا يعرض الشخص المروي عنه للتضييع دجانا إذا لم يتوصل إلى معرفته خضرب ونبغى شخص لك أبو وهب الأسدي كم rosa qidirishadi boshqa qiladi qancha odamni qancha vaqtini oladi muhaddislar uni kimligini bilish uchun masalan butun nofiqni shogirdlarini orasida abu hab asadiy bormikan qidirib chiqadi masalan va hokazo gohida topmasa bo'ldi ularni azida nima bo'ladi majhhul ekan deydi ekan deydi masalan uni kimligi noma'lum deb keyin hadisni zaifga ke chiqarishadi masalan agar mabodo topmasa zaifga chiqarishadi xullas uh,

tasviyada u o'zi zaif zaif kishini tushirib yuboryapti lekin tadrisi shuda nima dedik biz faqat shayxni nomini o'zgartiradi shayx nomini o'zgartiradi demak shayx nomini o'zgartirgan paytda hadis o'zi sahih bo'lishi mumkin bu nomini o'zgartirish bilan kimligini tanishmasa ulamolar abu vahil asadiy kimligini tanimasa hech kim bilmasa demak hadisda hech kim bilmagan tanimagan san'atda odam bor ekan hadis mardud deb rivoyat qilingan hadisni rad qilinishiga sabab bo'lib qolishi mumkin bu qilayotga qilayotgan ish deyapti ho'p endi foida to'rtinchi foida davafi tadlis deyapti hop tadlis nega shu mudallislar tadlis qiladi nima sabab ularni undagan sabab nima shu qanday bo'lsa shunday rivoyat qilavermaydimi degan savol tug'iladi shu ularni tadlis qilishga undaydigan sabablarni bayon qiladi birinchisi o'sha rovi zaif bo'ladi yoki siqo bo'lmaydi shu yerda nimada ishkal ketgan kitobda shu roviy emas uchta birinchi ikkinchi uchinchi uchta sababni uchalasida ham roviyni o'rniga shayx kalimasini qo'yasizlar men birinchi ikkinchisiga e'tibor bermagan ekanman faqat uchinchisiga e'tibor berib uchinchisida roviyni o'rniga shayx bo'lishi kerak deb muallifni o'ziga ham alohiga chiqdim shayxni o'ziga shayx holid juhaniyni o'ziga alohida chiqsam to'g'ri dedi shayx bo'lishi kerak dedi shayx ham kimgadir nisbatan robiyku deb qo'ydi keyin lekin shayx bo'lishi kerak o'zi boshqa kitoblarni hammasida shayx deydi tushunarli yauna roviy s shayx bo'ladi birinchi ikkinchisida ham xuddi shunday roviy av g'ayra chunki roviy bu yerda o'sha tadlis qilib turgan odam rivoyat qilyaptida buni bu roviy deyiladi xo'p shu roviyni nima uchun tadlis qildi rivoyat qilayotgan paytda nega tadlis qildi desa chunki shayxi zaif o'sha shayxini zaifligini bildirmaslik uchun e, boshqa ism bilan nomla boshqa ism bilan nom atadi tashqaridan qaragan odam bu siqo bo'lsa kerak deb turib boshdan bosh ha zaif zaifroviy bor ekan demasligi uchun tanimagan boshqa ismi bilan aytsa demak o'sha shayxi nomini boshqa nom bilan aytgan shayxi zaif bo'lsa siqo bo'lmasa boshqa nom bilan nomlaydi qaragan odam boshdan boshidan g'rat qilishga shoshmaydi masalan qidiradi boshqa qiladi xullas o'sha zaifligini yashirish uchun shayxini zaifligini siho emasligini yashirish uchun boshqa nom bilan aytadi shuning uchun bu roviy emas bu balki shayx chunki o'sha shayxni nomini o'zgartiradi dedikku biz tadrisi shuyua shayxni nomini o'zgartiradi o'sha shayxni nega o'zgartiradi siqo bo'lmasligi uchun bu yerda uni roviy desangiz tushmaydi bu roviyni o'zi zaif bo'lmaydi u roviy bu yerda rivoyat qilib turgan odam o'i mudallisni o'zi bo'lyapti bu yerda an yakuna da'ifan aw ghayra deyiladi ikkinchisida ham qarang an yakuna qarangdeapti u emas an yakuna roi emasaytdikku o'zidan yoshi past bo'lgan shayxdan rivoyat qiladi keyin uni nomini boshqa nom bilan ataydi ha desa o'zidan pastdagi o'zidan yosh boladan a rivoyat qilibdi hadis demasligi uchun boshqa nom bilan nomlaydi tanimaslik uchun tushunarligi hop uchinchi سبب أن يكون الشيخ بيرد أمراوي شيخ أن يكون الشيخ متأخرا في الوفاة حتى شاركه فيه من هو دونه بكو براخ سبب تدلس الإسناد تبولاد أن يكون الشيخ متأخرا في الوفاة يعني قاخد بعض محدث يزيل يزيل لأرض خيش مثلا أشا محدثنا يجرم يشتن بشلب حدث bu o'sha şey yigirma yoshda boshlab hadis eshitgan bu ustozidan deylik masalan yigirma yoshda hadis aytgan paytdayoq masalan o'n sakkiz yoshda bo'lib o'n to'qqiz yoshda bo'lib shu ustozdan nima hadis eshitgan orada ikki uch yil farqi bor lekin shu ustozdan hadis eshitgan endi yani bu shayxi yigirma yoshda hadis ayta boshlagan shayxi saksonga kirdi yuzga kirdi haligacha hadis aytyapti a bu oltmish yilni ichida qancha boshqa yosh bolalar masalan muhaddis bo'lib undan hadis rivoyat qilyapti ya'ni go'yoki o'sha keyin kelgan keyin tug'ilgan talabalarim rivoyat qilgan ustozdan rivoyat qilaman uni tushirib yuborib turib tepadagisi men ulardan ko'ra yoshim kattaroq tepadagisidan rivoyat qilaman deb uni tushirib yuborib turib keyin teparoqdan nima qiladi rivoyat qiladi tushunarlimi shuni aytyaptikechroq vafot etadi sharakahu fihi ya'ni sharakahu avvalgi zamir zamirovi mudallis tadlis qilayotgan fihi degani fi shayx o'sha shayxida bu roviyga undan ancha yoshi kichiklar ham sherik bo'lib qoldi ha desa u ham u shayxdan rivoyat qilgan masalan endi bu masalan oltmishga yetmishga kelib qolgan paytda yigirma yashar bo'lgan boshqa bolalar ham nima qilgan bo'ladi ya'ni bu hadisni eshitgan paytda hali tug'ilmagan bolalar endi o'sha shayxdan buni shayxidan rivoyat qilyapti qanday u bilan teng bo'laman bitta ustozdan rivoyat qilgan bo'laman deb tushirib yuborib turib xullas tepadagisidan rivoyat qiladi to'rtinchi sabab gohida yuqoridagi sabablarni birortasi bo'lmaydiyu lekin o'sha ustozidan hadis rivoyat qilgisi kelmayapti nimadir sabab bilan tushirib yuborib turib tepadagisidan aytib ketadi yanaf degani shunga rozi bo'lmaydi ya'ni o'zi hadis eshitgan o'zidan o'ziga hadis aytgan shayxdan rivoyat qilishga rozi bo'lmay nimadir sababga ko'ra o'sha yuqorisidagidan boshlaydi deyapti yanaf degani kibr qilib yoki masalan

شيخ ديش باش كتاب لاردام يعني عادة المصطلح كتاب لاردام شيخ ديش هذا يعني راوي دي ميدا بالمادم واحد مقاير دان لكن راوي ماس شيخ دي لشكي يعني بيتاس تماس بركان تاس دابوت يعني أن يكون المدلس السميع من هذا الراوي من هذا الراوي دب بيند بابو شا الشيخ امرو عاد خلاد كو وش عاني طوار بلان راوي دي لكن شيخ من هذا الشيخ كثيرا يعني وش الشيخ تنكب كوب اشتكام بولاد فامتنع من تكراره قايتا قايتا تكرار لورمي دب على صورة واحدة برخل صورة تقايتا وشان ننتكر لورمي deb nima qiladi nomini o'zgartiradi bu ham ko'proq qaysi turida tadlis tadlishu nomini o'zgartirib boshqa nomni ataydi ihamani ha shayxlar ko'p ekan doim haddasanam muhammad haddasala muhammad deyaveradi muhammaddan boshqadan hadis eshitmayapdimi desa haddasana abu ahmad deydi o'zi muhammad o'sha abu ahmad ham o'sha muhammad bo'ladi lekin abu ahmad deb hech kim tanimaydi abu ahmad desa abu ahmaddan ham ahmad, eshitgan ekan ustozi ko'p ekan degan narsa bo'lishi uchun gohida nima qiladi deyapti shayxlar ko'pligini bildirish uchun boshqa nom bilan atab tadlis qiladi ibora gohida iborada har xil iboralar ishlatish uchun bir xil iborani ishlatib zerikkanidanmi xullas boshqa ibora ishlatish uchun olib keladi deyapti oltinchi sabab al bi alihasn bu qachon bo'ladi faqat tadlisul isnatda bo'ladi tadlisul isnatda chunki orada bitta nima tushiradiyu ya'ni hozir mana shu yerda ishaq ibn nabiy farvonni qo'shsangiz nechta san'atda baqiyani o'zi bilan bir ikki uch to'rt besh beshta odam bor ishaq ibn nabi farvonni olib tashlab turib aytsangiz nechta to'rtta bo'ladi ya'ni san'atdagi kishilar qancha kam bo'lsa san'at aliy deyiladi san'at aliy deyiladi demak falonchada oliy san'atli hadislar ko'p ekan deyish uchun uncha muncha odam tushirib yuborsa oradagi vosita kamayib san'at oliy bo'ladi o'sha gohida shu maqsadda qiladi deyapti demak bu nimani ko'rsatadi mana bu maqsadlarni ko'pi shariatga to'g'ri kelmaydigan maqsad ya'ni gohida o'sha ho'p oliy san'atlar bor ekan degan gap uchun deyapti bu riyo bo'lib qolyapti go'yoki odamlarda ha falonchida oliy san'atli hadislar bor ekan deb iloji boricha talabalar shu oliy san'ati bor bo'lganlarga borib nima qilishgan hadis olishga harakat qilishgan chunki ularni ham sanati oliy bo'lishi uchun ya'ni hozir ham masalan qur'onda ijoza beradiganlar orada vositang qancha deydi şey ya'ni vosita qancha deydi yigirma sakkizta desa a bu deydi odatdagi nima ekan yani. kimdadir yigirma yettita bo'lsa orada undan olsa oradagi e, vosita kamayadi ijoza bergan paytda masalan o'sha qurondan ham orada yigirma sakkizta yigirma yettita odatda shunday kimdadir yigirma yetti kimdadir yigirma sakkiz bo'lai bormasdan o'qimoqchi bo'lsangiz ham iloji oricha sanatingiz rasulullohga yaqinroq şey, bo'lishi uchun o'sha yigirma yettita bo'lgan vositaga borib unga o'qib berasiz san'atni undan olasiz chunki siz yigirma sakkizinchisi bo'lasizda yigirma sakkiztalikdan olsangiz yigirma to'qqizga tushasiz siz gohida shu oradagi nimani tushirib turib sanadi oliy bo'lsa talabalarni kelishi ham ko'proq bo'ladi ha falonchida oliy san'atli masalan nimalar bor ekan deb keladi lekin aytilmoqchi bo'lgan narsa bu degani demak hadis talab qilganlarni hammasi ham xolis niyatli bo'lgan deb aytolmaysiz hammasini niyatiga ham aralasha olmaymiz ba'zi u hadislar aytgandek gohida ollohdan boshqa uchun talab qilgan bo'lib an yakuna illa lillah borib borib xolis olloh uchun talab qilmaslikdan boshqa chora bo'lmadi ya'ni baribir keyin borib niyatimizni o'zgartirdik deydi ya'ni ehtimol bu narsa masalan gohida ba'zi muhaddislarda boshqalarda bo'lgan bo'lishi mumkin masalan bu narsa keyin niyatni o'zgartirgan bo'lishi mumkin yoki boshqa va hokazo ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham gohida ba'zi bu niyatlar yaxshi emas deyiladi ya'ni ba'zi سبب sabablar. Keyingi الحديث المرسل الخفي <applause> الحديث المرسل الخفي هو أن يروي الراوي عمن عاصره ولم يسمع منه ولم يلقه بلفظ قال فلان أو عن فلان موهما أنه قد لقيه وسمع منه المرسل الخفي بيام يقن مدلس حديث mursalilfi hadis deb robiy kimdan rivoyat qiladi o'zining zamondosh bir muhaddisdan rivoyat qiladi o'zini asrida yashagan zamondoshi bo'lgan muhaddisdan rivoyat qiladiundan nima qilmagan bo'ladi hadis eshitmagan bo'ladi aslo ko'rishmagan ham bo'ladi u bilan u mashriqda bu mag'ribda masalan o'sha mag'ribdagi kishidan hadis rivoyat qilyapti an deb lekin bir bir vaqtda yashagan bir vaqtda yashagan lekin undan biror bir hadis eshitmagan uni uchratmagan ham hatto masalan lekin rivoyat qilayotgan paytda fulan deydi yoki an anulan deydi xuddiuchrashgandek uchrashganligini bildiradigan bir siyg'alarni ishlatadi uchrashib hadis eshitgandek shu narsaga dalolat qiladigan siyg'alarni ishlatib an fulan deb aytadi ya'ni ta'rifga e'tibor bersangiz mudallas hadisdan farqi nima bo'lyapti mudallas hadisda o'zi uchrashgan hadis eshitgan lekin ayni hozirgi rivoat qilib turgan hadisni eshitmagan bo'ladi bu yerda bir zamonda yashagan shayxdan bir zamonda yashagan lekin u bilan uchrashmagan undan biror hadis eshitmay turib qoliuan deydi ya'ni go'yoki buni bilish osonroq nimaga qaraganda tadlisga qaraganda tadlisda hadislar boshqa hadislarni ham eshitgan lekin ayni mana bu hadisni eshitmagan bo'ladi buni zohirda qaragan odam odatda bu hadis bilan bu shayx bilan uchrashib hadis eshitib yurgan bo'lsa buni ham eshitgan ekan degan gumonga boradi tadlisda lekin bu yerda aslo uchrashmagan faqat bir zamonda bo'lgan bir zamonda bo'lgan nima uchun xofiy xofiy mursal uchunurdeyila شنكيب اهل الحديث الارجاء بو لكونهما قد جمعهما عصر واحد شنكيب تاسر دا جان ولا يدرك الا بكثره البحث ويانكب احسكا نانكي نبلنا ايش نجان لقي مثال قال الترمذي رحمه الله حدثنا ابراهيم بن عبد الله الهروي قال حدثنا هشيم قال اخبرنا يونس بن عبيد عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مطل الغني ظلم واذا احلت على مليء فاتبعه ولا تبع بيعتين في بيعة. طب حديث؟ فهذا الحديث من المرسل الخفي. مرسل خفي ككرا هذا. قال لأن ظاهر إسناده الاتصال. اسناد ظاهر يا كراسيس سند بغلق. فقد أدرك يونس بن عبيد نافعًا. يعني يونس بن عبيد نافع. أدرك هذا قال نافع زمانا va asarahu o'sha bir zamonda bo'lgan hatto udda samia min nafi hatto ba'zi olimlar nazida nofiyadan eshitgan talabalar qatorida zikr qilingan lekin katta katta hadis imomlari eshitmaganligi to'g'riroq deydi ya'ni yunus ibn ubayd bay eshitmagan to'g'ri bir zamonda yashagan lekin eshitmagan deyishadi demak mana shu nima deyiladi mursal mursalxofiy deyiladi bir zamonda bo'lgan zohirda qaragan odam yunus ibn ubayd an nafi deyapti qarang shu yerda an ishlatilyapti an ishlatilyapti ochiq haddasana bo'lganda bundan oldingi termiziyni qarang termiziyni o'zi haddassana ibrohimn abdullah deyapti demak ibrohim abdullahdan bevosita eshitgan qo haddasana sana husheym deyapti qoli axbarona ibn ubayd shu yergacha san'atda muammo yo'q hammasi aqbar bevosita eshitganligini lekin yunus ibn ubayddan keyin an nafi deyapti ishlatilyapti demak bir zamonda bo'lgan yunus ibn bilan nafi lekin bir biri bilan uchrashmagan va eshitmaganligi hadisni eshitmaganligi to'g'riroq ulamolar nazdida lekin zohirda bir zamonda bo'lganligi uchun eshitgan ekan deb o'ylaydi kishi ya'ni imom muslimni sharti nima edi imom muslim bir zamonda yashagan bo'lsa bo'ldi am bilan rivoyat qilgan bo'lsa va yunus ibn ubayd mudallis ekanligi bilan tanilmagan bo'lsa deydi men shuni nima deb sahih ekan deb aytaveraman deydi الإمام بخاري نزد برم أرثه يونس بن عبيد نافع بل ولم يرشك ديد طبعاً قال البخاري إمام بخاري كي, ما أرأي يونس بن عبيد سمع من نافع يونس بن عبيد نافع كان بقولهم ي ما قال ابن ماجه رحمه الله حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا عبد العزيز بن محمد قال, إن قال أنبأنا mana shu yerda gohida hadislarda kitoblarda qisqartirib ana ana deb ketadi ba'zilar bu yerda ana abdulaziz deb o'qiydida u ana abdulaziz bo'lmaydi o'sha yozilishda qisqartirib ana yozilgan bo'ladi siz amba ana deb o'qiysiz o'qishda oldin siyoh kam bo'lgan hozirgiga o'xshab sirkopiya qilib chiqaravermagan bir chopxonadan chop etiladigan biron bir nimadan chiqmagan kitoblar uni bittalab yozgan shu buxoriyda masalan bitta nusxa ko'chirish uchun yetti mingdan ortiq hadis bo'lsa bittalab qo'lda yozilgan u ikkinchi nusxani ko'chirish uchun hozir b bosmaxonaga bersangiz o'n mingtalab bir deganda chiqarib beryapti oldin bitta nusxani ko'chirish uchun u oylab vaqt ketgan uni bittalab yozish uchun siyoh ham kam bo'lganligi uchun qisqartirib o'sha amba ana deb yozib o'tirmasdan ana ana deb ketishgan haddas yoki yoki na na deb ketadi faqat nani o'zini yozib ketadi شونشون بعزلة مثلاً إيش كتابلا أبو زبويش ما الامر... خليني موسى مثلاً حدثنا محمد مصباح قال أنا عبد العزيز أقصى، أقص حطابلا هذا قص خارترب أنا دب كتابي لكنه عم بقى أنا دب أقص لكنه عم بقى أنا دب حدثنا أنا دب أقول هذا قص خارترش شون يا زلمي قال أم أنا عبد العزيز بن محمد عن صالح بن محمد بن زايدة عن عمر بن عبد العزيز عن أبوبتا بن عامر الجهنى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله حارس الحرس فهذا الحديث من المرسل الخفي وهم مرسل خفي جم صلب ولا ذا نما ظاهر إسناده الاتصال إسنادا ظاهر يا كراسيز إسناد أزل إسنا شوك بربرجة فقد عاصر عمر بن عبد العزيز عقبة بن عامر عمر بن عبد العزيز عقبة بن عامر بلان برزمان بجان ولكنه لم يلقه ولم يسمع منه لكن تشتاش مجا عقبة بن عامر بلان تشتاش من حديث قال الحافظ المزي رحمه الله عمر بن عبد العزيز لم يلقى عقبة بن عامر چرا شما گم بولار دیابتیم چرا شما گم بوسه عن بلان رواد قلی ابتیم بونو مرسل قلامیم فائدة معنى الإرسال هنا الإرسال هنا بمعنى الإنقطاع ويردق إرسال إنقطاع مع وليس معناه بمعناه الإصطلاحي الذي تقدم وطابئين قال رسول الله دب عيد مشهور مرسل حديث نتاريفه ومعناه دماس مرسل خفيف يعني مخفي بغان أزلش بار maxfiy uzilish bor ya'ni inqito bor mursalbeda o'sha umumiy ma'noda uzilish ma'nosida faida bima yu'rafu faidaurp mursal xfi qayerdan bilinadi yu'rafu al-khafi bi bi umuri arba'ati umur ya'ni shu orada bu o'sha umar ibn abdulaziz ibn amirdan eshitgan eshitmaganligi bir asrda yashabdi shu bilan uchrashib hadis eshitgan eshitmaganligini qayerdan ajratib olamiz deilsa birinchi yo'li to'rtta yo'li bor deyapti birinchisi أن ينص بعض الأئمة على أن الراوي لم يلتقي بمن حدثه بمن حدث عنه. يعني كتا كتا إمام لار بوجم لا مشرش ما جان دب أي تذا. بخاري ما ما أرى يونس بن عبيد سمع من نافي. إيش كان دب ولا مي ما دي. إمام بخاري دك مثلا كتا, كتا إمام لار بوجم لا إيش ما جان دسا. إيش ما كان دينس. مثلا, مثلا شو لان جاب كسوية الثاني كنس أن ينص بعض الأئ بعض الأئمة على عدم سماع الراوي ممن حدث عنه مطلقا أو عدم سماعه لحديث بعينه. yoki ba'zi imomlar roviy mutlaqo o'zini shayxidan mana shu sanatdagi shayxidan hadis eshitmagan yoki ayni mana shu hadisni eshitmagan deb aytishligi avvalgisi bilan farqi nimada bo'lyapti avvalgisida aslo uchrashmaganligini aytadi uchrashmagan deydi mizziy nima dedi umar ibn abu lam yalqo dedi lam yalqo ibn amir dedi bu o'sha mizziyni gapi birinchisiga misol bo'ladi lam lamyaltaiy uchrashmagan deb aytadi mana mizziy aytyaptiku uchrashmadi deyapti lekin ikkinchisi nima dedi imomlar eshitmaganligini Uçreş, aytadi uchrashgan bo'lishi mumkin lekin hadis eshitmagan deydi imom buxoriyni yuqoridagi gapi o'sha ikkinchisiga tushadi ma uchrashmadi demayapti lekin eshitmadi deb o'ylayman deyapti uchrashgan bo'lishi mumkin lekin eshitmagan deb o'ylayman deyapti tushunarli birinchisida uchrashmaganligini aytadi ikkinchisida hadis eshitmagan deydi yo mutlaqo hadis eshitmagan umuman hadis eshitmagan de deydi yo ayni mana shu rivoyat qilinib turgan hadisni eshitmagan deydi gohida hadis eshitgan bo'lishi mumkin lekin ayni shuni eshitmagan deydi lekin bu nimaga tushib qoladi hadis eshitib ayni shuni eshitmagan bo'lsa bu tadlisga tushib qoladi tadlisda o'zi hadis eshitib turib eshitmagan hadisini qola desa dedika u tadlisga kiradi الثالث أن يخبر الراوي عن نفسه أنه لم يسمع ممن حدث عنه يعني قاعد هذا الراوي أن أجد تنعل هذا من إشت مقام من ديدا فلان جدا من إشت مقام من ديدا الرابع أن يرد في بعض طرق الحديث زيادة اسم راوي بين الراوي ومن حدث عنه ديدا يعني حدث نين بشكا طريق لاردا طريق ديدا وشا بشكا سنة لاردا شو راوي بلان shu ikkita robiyni orasida tushib qolgan robiy kim ekanligi aniq aytilgan bo'lishi mumkin ya'ni ayni shu hadisni boshqa masalan imom termiziy rivoyat qilgan bo'lsa imom ibn imomimoji rivoyat qilgan bo'lsa abu davud boshqa boshqa kitoblarga qaraladi u yerda isnot keltirilgan paytda o'sha oradagi masalan umar ibn abdulaziz bilan ibn amirni orasida kim borligi aytilgan o'sha isnot to'liq bilan aytilgan bo'lishi mumkin undan bilib olamizki ha bu yerda tushib qolgan ekanligini bilamiz فايدة الفرق بين المرسل الخفي والمدلس عند مرسل خفي بلان مدلس نورا فرق يمكن التفريق بين المرسل الخفي والمدلس من وجهين يعني أرى سدا خل جهتنا الأول برنس أن المدلس يروي عمن عم سمع منه أو لقيه ما لم يسمع منه بصيغة مهمة للسماع ديبت مدلس أزي إشت كان شيخ دان حديث رواية قلادي إشت هذه أو لقيه يوكي uchrashgan bo'ladiyu eshitgan bo'lmaydi uchrashgan bo'ladi biror bir hadis eshitmagan bo'ladi undan nimani rivoyat qiladi ma'lum minhu shu eshitmagan hadisini rivoyat qiladi siy'a eshitgan ekanligiga dalolat qiluvchi bir siy'a bilan rivoyat qiladi ammal mursilu ammo shu mursil degani bu yerda o'sha mursal mursalxafiy tarzda rivoyat qilayotgan kishi shunchaki undan eshitmagan uchrashmagan ham shunchaki zamondosh bo'lgan kishidan rivoyat qiladi tushundinglar uni boshida tarifdayoq aytib o'tdik uni aslo uchrashmagan bo'ladi bir zamonda yashagani uchun an deb turib bir biridan rivoyat qilingan bo'ladi bir zamonda yashagan xolos lekin tadrisda uchrashgan bo'ladi yoki uchrashib turib ba'zi hadislarni ham eshitib turib eshitgan bo'ladi lekin ayni mana shu hadisni eshitmagan bo'ladi ikkinchi farqi samai ma lam yasma tadrisda eshitmagan narsasini eshitdi deb ko'rsatish bor iham degani o'zi eshitmagan shuni shunday deb ko'rsatadi eshitgan ekan deb ko'rsatadi laysa fil irsali iham. lekin irsolda hech qanday ihom yo'q iyhom yo'q deyapti nimaga de. chunki bu eshitmaganligi uchrashmaganligi aniq an deb ketyapti de. yani, bir asrda xolos bir asrda yashaganu lekin uchrashmagan eshitmagan buyerda hech qanaqa eshitdi degan bir iyhom yo'q deyapi فلو بين المدلس أنه لم يسمع الحديث من الذي دلسه عنه لصار الحديث مرسلا لا مدلسا خب مدلس أشق كم دان تدريس خلية كم بسا وشان دان إشت مجان لجن أشق أيت كم بسا بولد حديث مرسل بولادة مدلس بميدة يعني حديث منقطع بولادة مرسل ما مدلس ماس يعني أشق أيت سا بو أز أز دان ما بقلادة دا. أشق أيت شبلا mudallas hadisga kirmaydi mudallas shu yashirsa lekin ochiq aytgandan keyin mudallasligi qolmaydi u shu mursal yoki munqotey bo'lib qoladi deyapti shu bilan darsimizni yakunlasaymiz